ertmamaga metal plastinka tushirildi miss ikki nitrat plyus metal bu yerda metal ikki nitrat tuzi hosil bo'lgan metall yino uch ikki va bu yerda mis ham hosil bo'ladi plastinka massasi kamaydi ya'ni oltmish besh gramm bo'lib turgan plastinka massa birinchi plastinkamiz oltmish besh gramm keyinchalik bo'lsa massasi kamaydi oltmish beshni o'n bir foizchalik kamaygan ekan shunda yetti butun o'n besh grammga kamaygan plastinkani massasi shu yetti butun o'n besh gramm nimaga teng bo'ladi mis bata siqib chiqarlganda degan gapga e'tibor beramiz miss ikki nitratni molini topib ketishim kerak buning uchun to'qqiz butun to'rtni bo'laman bir yuz sakson sakkizga nol butun yuzdan besh mol demak nol yuzdan besh mul mis ikki nitrat bo'lgan bu yerda nol butun yuzdan besh mol metall kirishgan nol butun yuzdan besh mol mis hosil bo'lgan kamayganiga qaraganda metalni massasi ko'p bo'ladi massa metaldan massa misni oladigan bo'lsak shuncha kamaygani kelib chiqadi yetti butun o'n besh gram ya'ni plastinkadan chiqib ketgan metal massasi ko'p plastinkaga kelib o'tirgan metal massasi kam bo'ladi shularni farqi yetti butun o'n besh grammga teng bo'ldi endi metal massasi nol butun nol besh m deb olaman maliya massasini m deb belgilab oldim miqdorini malya massasiga ko'paytirdim minsda bo'lsa nol butun nol besh ko'payiga oltmish to'rt sababi mimassasi oltmish to'rt yetti butun o'n besh

kumush nitrat eritmasiga noma'lum massali mis plastinka tushirildi mis, mis plastinka tushirildi bu yerda mis ikki nitrat va kumush hosil bo'ladi mis plastinka mana avval plastinkamiz massasi mis bo'lgan lekin bir qismi ketgan bir qismi kumushimiz qolgan keyinchalik bo'lsa plastinkada bir yuz o'n sakkiz gramm kelyapti lekin uni massasi kumush ham bor uni tarkibida masalan ikki x kumush nitrat kumushixmi kirishsa ikki x kumush hosil bo'ladigan bo'lsa hosil mis orti qoldi deb oladigan bo'lsak qaranglar bol dastlabki plastinkani massasi noma'lum lekin ulardagi unda faqatgina mis bor uni tarkibi x va y mol missdan iborat keyin bo'lsa x mol mis ketdi va 2x mol kumush hosil bo'ldi o'rniga keyingi 118 yuz plastinkada 2x kumush bor va y mis bor shu olingan plastinkani yiritishimiz uchun endi sulfat kislota sarflangan konsentralangan ikkalasi ham reasga kirishadi mis x, 2 sulfat so 2 suv hosil bo'ladi kumushga qo'shadigan bo'lsak kumush sulfat so ikki suv so. mana endi bu yerga qolgan kumush nuqtani misnutani yozaman k va bu yerga bo'lsa hosil bo'lgan kumushni miqdori x ks ikkalasini massasi bir yuz o'n sakkiz gramm endi sulfat kislani mo topib olsam bo'ladi uch yuz ellik gramm eritma shuni ko'paytiraman nol butun yettiga bo'laman to'qson sakkizgaikki yarim mol ikkiyu besh mol, 25 mol. Girik, iki iki bu yerda sulfat kislotamiz 2 yrk bu yerda bo'lsa 2x sarflangan birinchi bir yuz nimaga teng 64 x misni massasi va 216y. bu kumushni massasi 2x kumushni massasi 2 x plyus ikki yrik teng bo'ladi 2.5 ga. 32 ga ko'paytiramiz 64x plus 64y den 60. Brüzerlik y den 38. Y bu şundan 0 25. X ne yaptı bana? Bundan kebap X plus y den 25. <laughs> de, 25. Yani 2'ye bölgen de var şu denklem var. x kelib chiqadi shunda bir <coughs> plastinkani dastlabki plastinkani massasini topishim uchun dastlabki plastinkada x mol mis resa kirishib ketdi y mol qoldi demak dastlabki plastinkani massasi x plus irik mol kumushni massasiga teng bir yu yigirma besh mol mis mis degani misni de massini topaman bir yuz yigirma beshni ko'paytiramiz oltmish to'rtga sakson gramm sakson gramm plastinka bo'lgan keyin u kumush nitratga botirilganda 118 yuz gram bo'lgan 38 sakkiz grammga ortgan plastinka massasi shunday bo'ldi 38 dan keyin 41 41 savol temir plastinka plyus mis ikki sulfat temir sulfat va mis hosil bo'ladi o'zi temir ortib ham qoladi bu yerda mana ikkalasi o'n to'rt gram bo'lgan keyingi plastinkani lekin bilmayman keyingi temir va misdan tashkil topgan p buni x deb belgilayman shunda misdan ham x hosil bo'ladi buni bo'lsa i etib belgilayman qo'lganini nitrat topib olamiz buning uchun hajm ertma yuz millilitrni ko'paytiraman biryu yigirma oltiga bunda massa ertma kelib chiqadi uni ham nol to'rtga ko'paytirsam massa kelib chiqadi oltmish uchga bo'lsam bir formula bilan mol topib olaman shunda

ikki nitrat no suv chiqadi bu yerga ikki bunga uch demak menda necha mol temir ortib qoldi igrik mol temir ortib qoldi oxirgi plastinkada x mol mis ortib qoldi yani mana shundan foydalanib nitrat isga o'taman mana bu ko'rib turibsizlar mana bu uch x bo'lsa resaga e mos yuqoridagilarni ham uch x deb belgilasam bo'ladi hammasini ya'ni temirdan uch ix ketdi desam hali hech narsa o'zgarish bo'lmaydi lekin tenglamada mana bu sakkizga ko'paytirganda qulay bo'ladida o'zlaringizga sakkiz x bo'ladi bu bu to'rt krik bo'ladi netrat tl shunda nol sakkiz teng bo'ladi nol sakkiz teng bo'ladi 4y plus 8x iken. 8x iken. temer e, ve ya, bana bundan kitamaydı. Y plus 3x 14 gram köy. 14 neyem 56 ya bölsem temel mor gibi çıkardım. 0 4 köpük pek

Plus magni. Magni plus mis ikki sulfat plyus magni. magniy sulfat plus miss chiqadi ikki yuz qirq sakkiz gramm eritma va yigirma gramm plastinka yigirma sakkiz gramga teng bo'ldi demak delta m plastinkamiz sakkiz gramm bu x bo'ladigan bo'lsa bu ham x hamma sulfat ltaytmadi qaranglar bu plastinkaga o'xshash reksa lekin kukuni solingan magniyni kukuni solingan va shuni hisobiga misni ham kukuni hosil bo'lgan shuning uchun kukunlarni o'lchaganmiz avvallari plastinka massasi ortdi deerdi endi kukun massasi ortdi bo'ladi bu yerda ikkalasi lekin bir tepmasbilan oltmish to'rt x bu massasi yigirma to'rt xs bu magniyni massasi 8 sakkizga teng x 8 sakkizga teng bo'ladigan bo'lsa ks bo'ladi shunda nol butun ikki ks nol butun ikki bo'ladigan bo'lsa mana yan, 0, 2 magnin, sulfat, bu yerda ham nol butun ikki mol magniy sulfati hosil bo'lgan bu ham xga teng edi shundan kelib chiqadiki massa magniy sulfatni top olsam bo'ladi nol ikkini ko'paytiramiz bir yuz yigirmaga yigirma to'rt gramm magniy sulfat hosil bo'lgan endi shu eritmani massasini topishim kerak massa ikkinchi eritma avval eritma ikki yuz qirq sakkiz gramm bo'lgan endi ortgan kamaygan shuni bilishim kerak plastinka massasi yoki metall tukunni massasi yigirma grammdan yigirma sakkiz grammgacha ortdi massasi shu vaqtda kamayadi sakkiz gramga ortgan bo'lsa eritma massasi ham sakkiz grammga kamayadi qirq sakkizdan sakkizni ayiramiz ikki yuz qirq gram bo'lib qolgan eritmani massasi massa ulush magniy sulfatni topishim uchun 24 to'rtni bo'laman 240 yuz qirqga ko'paytiraman 100 foizga o'n foiz a javob qirq oltinchi 73 uch gramm bo'lgan ruh namunasi nikellik sulfatga botirildi bu yerda ruh sulfat hosil bo'ladi va nikel

oltmish besh ks ruh chiqib ketadi ellik to'qqiz ks nikel hosil bo'ladi shuni hisobiga kamayib turardi bua bir butun ikkiga teng mis shu kamayishdi oltmish besh x minus ellik to'qqiz x teng biru ikki olti x biru ikki bo'ladigan bo'lsa x nol butun ikki bo'ladi shunda ru sulfatimiznilni nol butun ikki deb oldik massasini topib olamiz rux sulfatni oltmish besh va to'qson olti bir yuz oltmish bir nol butun ikkiga bir yuz oltmish bir o'ttiz ikki butun ikki gramm bu <coughs> sulfatni massasi endi ikkinchi ema massasini topib olaman bunda ham dastlabki etma massasi ikki yuz qirq gramm bo'lgan undan keyin etma massasi ortdimi kamaydimi yetmish uch gramm plastinka massasi yetmish biru sakkiz bo'lib bir ikki grammgagacha kamaydi bir ikki gramga kamaydi bir ikki grammga rma massasi bir ikki grammga ortadi shunda plyus bir butun ikki deb ikki yuz qirq bir butun ikki gramm ya'ni bilib turgan bo'lsangiz plastinka massasi necha grammga ortsa -e gram ertma massasi shunchagrammga kamayadi plastinka massasi necha grammga kamaysa ertma massasi shuncha grammga ortadi ikkalasini balans bo'lib turishi kerak hmm. shunday

kumush nitrat yetmasiga temir plastinka botirildi temir ikki nitrat va kumush hosil bo'lgan o'n olti butun sakkiz gram plastinka o'ttiz ikkiyu ikki gramgacha delta massa plastinkamiz o'ttiz ikki butun sakkiz minus o'n oltiyu sakkiz o'n olti gramga ortgan ik mol bo'lsa bu 2x bo'ladi

nol birni bir yuz ko'paytiramiz 18 g. gramm a javob oltmishinchi o'n gramm bo'lgan mis plastinka kumush nitrat botirilgan mis ikki nitrat va kumush hosil bo'ladi 200 ml millilitr molyarli bo'ladigan bo'lsa kumush nitrat dastlabki molini topib olsam bo'ladi 0.2 ni nol ga ko'paytiramiz 0.01 yoq 0.1 molni o'zi nol butun bir shunda <coughs> ma'lumvoqtdan so'ng yeritmadagi kumush nitratni massasi ikki marta kamaygan massasi kamaygan degani bir modda bo'lsada masalan kumush nitratni massasi kamayishi uni moli kamayishiga bog'liq moli kamaysa massasi ham kamayadi avval nol bir mol bo'lgan bo'lsa endi uni massasi o'n yetti gramm bo'ladi endi o'n yetti gramm massasi ikki marta kamaygan bo'lsa sakkiz yarim gramm bo'lib qolgan sakkiz yarim gramm kumush nitratni miqdori nol butun yuzdan besh bo'ladi ya'ni moli ham ikki marta kamaygan nol birni ikkiga bo'lganda chiqadi nikki kumush nitratimiz nol birni ikkiga bo'lganda nol butun yuzdan besh mol bo'lib qolgan sarflangani bo'lsa kumush nitratni qanday topiladi avval necha mol bo'lgan nol bir keyin necha mol bo'lib qolgan nol butun yuzdan besh shunda nol butun yuzdan besh mul sarflangan nol bu yuzdan besh mol sarflansa bundan ham nol butun yuzdan besh l hosil bo'ladi nol butun mingdan yigirma besh mol eksga kirishadi o'n gramm bo'lgan kumush mis plastinkadan ayiramiz mingdan yigirma besh mol missni massasini va qo'shamiz nol yuzdan besh mol kumushni massasini shunda <laughs> plastinka massasi qanday o'zgarganligi kelib chiqadi biru olti o'ndan ayiramiz biru oltini qo'shamiz beshu to'rtni o'n uchu sakkiz o'n gramm plastinka o'n uchu sakkiz gramm bo'lib qolgan <laughs> demak uch yu sakkiz grammga ortgan bu o'zi ortishini bilsa bo'ladi buni yani, mis plastinkaga kumush botirilganda kamayib qolmaydi hech qachon